Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan bizning aziz muxlislarimiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar, like bosishni ham unutmanglar, kanalimiz kengroq tarqalishi uchun. Sizlarga hozir men mana o'zimizni Pelargoniya Karalevskiy gulimizni ko'rsatmoqchiman. Ko'rib turganingizlardek mana ular avvalgi 1 litrlik idishda edi, keyin buni 3 litrlik idishga ko'chirdik. Kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan obunachilarimiz biladi. Ko'chirdik va ular mana bunday chiroyli ahvolga kelishdi, yana gullashyapti mana. Juda ham chiroyli bu gullashib, odamda havas keladi bularni gullaganlarga. Mana hali yana butonlari ashincha juda ham chiroyli gullashyapti. Hozir endi o'zlarga men bugun hovli gullarini ko'rsatmoqchiman. Hozir men aytdim, bir ro atir gullarini ham ko'rsatib ketaman. Bular fuksiyalar kamroq qoldi. Mana atir gullarimiz ham ancha sotilib ketdi bugun. Uşa hazır mıyım? Savdadan keyin kirdim magazinge. Üçte çiroyli renglerde. Har xil renglar var. Angliskiler var. Plikisti. Har xil atirgüller var. Köpaytirish yo'li ham juda ham oson. Biz bularni ham payvand qilamiz. Ham bularni nima qilamiz? Çirinka qilib köpaytiramiz. Mana ko'rib turganingizlardek. Juda ham ko'p. Atirgullarni xili juda ham ko'p. Hozir bular faqat ochilishmayapti. Bularni endi tashqariga olib chiqib qo'yish kerak. Bularni mana tezroq yerga ekmasa, ularni uje baklari qurib, to'kilib ham ketyapti. Shuning uchun endi bularni tezroq tashqariga olib chiqish kerak. Hozir shunday chiqib ketayotganimizda men sizlarga tashqaridagi gullarimizni ham ko'rsataman. Ha, keyin mana bu joyda mana chiroylilar bor. Bu Pelargoniya Kandi bu. Mana mayda gullilari bular kandi faqat oq qopda, ana keyin pushtusi qopda. Bu Angel, Blue Angel degani. Yana ham gul maydaroq bo'ladi. Xuddi mana shu Karlevskiy Pelargoniyaga o'xshagan. Ko'rib turganingizlardek, lekin gullari juda ham ko'p bo'ladi. Mayda-mayda juda ham ko'p bo'ladi. Baklari ham ozgina maydaroq bo'ladi. Hozir endi sizlarga men tashqaridagi gullarimizni ham ko'rsataman. Ahamiyat bermaysizlar, уже hozir yig'ishtirib bulgishgani yo'q. Savdodan keyin sirasi kirdim men. Sizlarga ko'rsatgim keldi gullar shuning uchun. Mana bular ramashkalar, Snow Lady. Ko'rib turganingizlardek, bu ko'p yillik gul, hovliga eksanglar ko'p yil gullaydi. Keyin hozir ochilib turganlar, mana bular gaylardiyalar. Bu ham ko'p yillik gul, ham mana bu urug'idan yana sepib ko'paytirib olsanglar bo'laveradi. Pishganidan keyin hozir bular juda ham chiroyli ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Bular hammasi astralar, alpiyskiy. Hozir mana bu joyda ham gullarimiz bor mana. Bular badanlar, avvalgi videolarimizda chiqaman. Mana bu mana kariopsislar. Kariopsis degan gul. Bu ham ko'p yillik gul, o'zi urug'i sepilib, o'zi chiqoradi. Kariopsis har xillari bor. Bular hovliga ekiladigan gullar. Hovliga ekasiz, undan keyin bularga hech narsa qilish shart emas. O'zi ko'karib, o'zi gullab turaveradi gullardan. Mana bu joyda mana giheralar bor. Har xillari giheralar ham. Har xillari bor, ko'rib turganingizlardek va mana bu joyda ham gullarimiz bor. Sedumlar bor, avsyanisalar bor, mana bu nimalar. Endi haliga klumba qilsak, dekoratsiyaga ekishadi-yu, shunaqa qilgani, chiroyli. Hozir mana buni chiqayotganimizda mana bu joyda ham mana ko'p yillik gullar bor, pionlar bor, tuyalar bor. Pionlarda mana har xil sortlar bor. Bular hali ochilgani yo'q. Ana ko'rib turganingizlardek rasmlari bilan qo'yib qo'yganmiz. Eng qimmat pionimiz mana 3550 so'm ekan. Undan keyingisi ham mana bor ekan. Karaluiz deganimiz 4500 so'm ekan bir donasi. Ana shunday pionlarimiz bor. Har xil pionlarimiz bor. Hozir endi mana bu joyda ham juda ham ko'p gullar bor. Hozir ular chiroyli ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin, lekin ekib qo'ysanglar agarotda juda ham chiroyli turadi. Juda ham chiroyli turadi. Mana u gullarimiz ham mana bular bakipiostralisni bo'ladi. Achitok bu varigatni. Ko'p yillik uy ham ko'paytirish ham juda ham oson. Bizda O'zbekistonda oddiylar bor. Uyimda ham, biz uyimiz ham oddiydan bor. Hozir mana bu joyda mana hostalar bor ekan. Sizlarga hozir hostalardan ko'rsataman. Bular mana bizning maladila gullarimiz, ya'ni tosh shotir gul. Bular mana oddiy hostalar. Mana bu mana piostralisnilari, har xillari bor hostalarni ham.
Bu yam ko'p yillik gullar. Shu tashqarida turgan gullarni hammasi ko'p yillik gullar. Xo'sta mana gullaydi, chiroyli gullaydi. Ana kolokolchikka o'xshab mana shunday gullaydi, ko'k gullaydi, pushti gullaydi, shunday gullaydi. Xo'stalarimiz hozir. Endi sizlarga men gartenziya gullarini ham ko'rsataman. Hozir plashatkamiz juda ham katta. Mana ko'p yillik gullar turadigan, ko'rib turganingizdek, mana pashti hech narsa qolmagan. Hamma narsani sotib ketib bo'lindi. Hozir endi sizlarga men gartenziya gullarimizni ko'rsatmoqchiman mana shu tomonda. Gartenziyalarimiz hozir faqat oq ko'rinishda bo'ladi. Nimagaki ular yaqinda gullagani uchun. Agarda ular kuzga yaqin gullab, guli uzoqroq tursa, shundagina ular qizarib ketadi. O'zi pushti sorti bo'lsa ham ular hozir oq rangda bo'ladi. Hozircha ular oq rangda bo'ladi yaqinda gullaganlar uchun. Mana bu joyda mana gartenziya gullarimiz bor. Mana gullari bular ham mitelchiti, ya'ni bu daraxtsimon gartenziya. Krupnolistni u boshqa. Hozir ko'rib turganingizdek, mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli gullaydi va hozir bular yana ham kichkinaroq idishda, agar bularni yerga ekadigan bo'lsak, juda ham chiroyli bo'ladi. Undan-da chiroyli bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek gullari. Bu sort shunaqa. Sortlar shunaqa sochilib ochiladiganlari. Mana buni sorti mana top-top ochiladi. Ha, juda ham nima deydi, chiroyli ochiladi va sovuqdan qo'rqmaydi. Buni sizlar tashqariga ekib, shu bo'yi qo'yib qo'ysanglar bo'laveradi. Unga har doim muntazam parvarish, yo'q bo'lmasa nima qilish kerak emas. Obrezka qilasiz. Ko'kartiraman desanglar, kanalimizda videolar bor. Qanaqa qilib ko'kartirishni ko'rsatganman men. Juda ham oson ko'karadi. Shunday qilib ko'paytirsanglar bo'laveradi, ko'kartirish ham juda ham oson. Hozir mana qolganlari gullamagan, lekin yaxshi turishibdi hammalari. Bu joyda mana bu yoqlarda tuyalarimiz bor, yana boshqa gullar ham bor. Diorenlar bor. Hozir ular chiroyli emas. Nimagaki aytganimdek, ularni yerlarga ekib qo'ysanglar keyin chiroyli bo'ladi. Sirenlarimiz hali gullagani yo'q. Va mana bu joyda mana farzitsiya gullarimiz bor. Farzitsiyalar qizili va sarig'i. Sarig'i va qizili aytganimdek. Keyin mana bu joyda mana kizilnik bor. Bizning xonobodda juda ham ko'p. Bundan nima qilib devor gul sifatida foydalanishadi kizilniklardan. Mana bizda kizilnikni boshqacha sortlari ham bor. Hozir qolmabdi. Variegatniklari ham bor. Ko'rib turganingizdek, mana savdodan keyin kirganimda magazinimizda ko'p narsalar tugab qolibdi. Yaxshiqlarimiz mana pustoy holda turibdi. Endi yana bularni boshqadan to'ldirib chiqish kerak bo'ladi. Hurmatli obunachilar, hani ko'rib turganingizdek, bunaqa chiroyli gullarimiz yo'q hozir. Nimagaki уже sezon tugab qoldi aytganimdek. Endi ko'p gullarimizni biz dalaga borib ekamiz. Dalada ular yana ham chiroyli bo'lib o'sib ketadi. Hurmatli obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.